Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni endigina kuzatib turgan chorva, mol qo'yish qog'ozlari va YouTube ishqozlari. Bugun 12-aprel haftaning shanba kuni. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidamiz. Ya'ni o'sha o'zimizda To'raqo'rg'on agrosanoat fermer xo'jaligidamiz. Qadrli akalar, ukalar, bugun bizda sotiladigan gibrid buqajavor mana kecha semental prosta ko'rsatilyapti. Kecha tug'ilishi bilan sotilib ketdi bu. Ko'rsatishdan maqsad, qadrli obunachilar, bizda mana bayda ichkaridagilarda hammasi bo'g'oz, tug'ishiga 3 kun, 4 kun, 1 hafta qolgan sigirlar hammasi. Mana. O'shaning uchun ko'rsatib o'tilyapti, sementalni ham, buni ham. Chunki bizda mana bunaqa Golishten bo'lib ham hali ingichkasidan emas, yo'g'on normalni. Mana bunday katta sementallarimiz bor. Mana bu gibrid tug'di. Gibridni ham ko'rib turibsiz. Yo'g'onligi boshqasi sementalnikidan farq qilmayapti. Lekin narxida farqi bor. Ana sementaldan 2 milliongacha arzon. Jonivor. Mana bu yerda ham sigirlarimiz bor. Bu ham o'zi ham gibrid u ham. Mana bu taraflarda ham bor. Bir hafta 10 kun ichida bular xullas endi bizda 2-3 kunda keravsa har kuni mol tug'iladi. Keravsa har kuni tug'iladi. Telefon qilaverasizlar, nomerlarni qoldiramiz. Ana semental buqachamizda tug'ilishi bilan bitta akamiz kelib 14 millionga oldilar. Narxini aytib o'tiramiz, u sotildi 14 ga. Mana gibridni sementalda arzon yuradi, bilasizlar. Buni nomerlarni qoldiramiz. Telefon qilib gaplashib olasizlar. Akalar, bizda dastlabki xizmati yo'q, chunki yangi tug'ilgan bo'zarlar dastlabki qilinmaydi. Ketyapti turgan paytda har xil holat bo'lishi mumkin. Yaxshisi kelib ko'rib olganga yetmaydi. Mana orqalari ham zo'r, kelishgan, chiroyli, oyoq qo'li baquvvat. Mana sementalimiz ham baquvvat. Bularda hammasiga semental urug' qo'yiladi. Urug'larimiz hammasi Toshkentdan olib kelamiz. Toshkentliklar Germaniyadan olib kelishar ekan. Shu o'ta qimmat urug'dan qo'ydiramiz. Telefon nomerimiz 99lik 200 0560. Manzilda aytib o'tdik. Telefon qilaverasizlar. Akalar, bizda Telegram gruppamiz bor, Davron Vet degan kanal bor. Qo'shilib qo'yinglar, o'sha yerda har xil kasalliklar, oldi sotdi dehqonlardan birinchi qo'l bo'lib sotiladigan mol qo'ylarni o'sha yerdan birinchi qo'l bo'lib olishlaring mumkin. Arzon narxda dehqonni qo'lidan olishlaring mumkin. Yoki sotuvchilar bo'lsa, olib sotarga sotmay, dehqonlarga sotinglar. O'shanda dehqon ham foydalanadi. 1 million 2 million qimmatiga olmaydi, chiroyli. Xullas, Telegram gruppaga a'zo bo'lib qo'yinglar. Foydasi tegadi, kasalliklar boshqasi hammasini chiroyli qilib yoritib borilyapti. Mana, emaveradi, u sigir ham zo'r. Emaveradi. Bizda mana Golishtenlar ham yo gibrid, yo aynaqa semental ham tug'orishi mumkin. Lekin buni enasi sementalga shved gibrid edi. Sementalga shved gibrid, mana toza semental tug'di. Mana toza Golishten gibrid tug'yapti. Agar yana gibrid bo'lsa, toza semental tug'ib qo'yish ham mumkin. Mana sigirimiz ham xudo xolasa yaqin. Faqat semental so'rab emas, akalar, ana gibrid hozir bayda gibrid sotuvda bor. Gibridga telefon qilaverasizlar. Narxini o'sha firma mudirimiz bor, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Chiroyli qilib kelishtirib, gaplashib hali qilaverasizlar. Agar ko'tarmasa o'zimga ham qilishlari mumkin, lekin o'zimning nomerimni qo'ymayman. Chunki men ham ko'tarilmayapman hech kim telefonni. Bitta laykni bosib, tanish bilishlarga podelitsiya qilib qo'ysalar, xudo xolisa xursand qolamiz.